sudurgiga xudo xohlasa albatta davolam. Davo bor, birodarlar. Tushundingizmi? Qarang, ruta degan o'simlik bu. Ruta juda ham ko'p. Ko'p marta aytganman, telefon nomerlar qo'yganman. Buxoroda ham sotuvga qo'yamiz. Sudurgidan qutulib, epilepsiyadan qutulib, rahmat aytganlarim juda ham ko'p. Avvalambor xudo bizlar sababchimiz. Eshitingiz, borda aytib beraman. Ruta, ruta o'simligi. O'zbekchasini bilmayman xullas. Xo'p deng. Aytganda qiling. Ruta, mardovnik. Ikkinchisi, milisalikarsinna, korni valeriana. Undan keyin pustyrnik serdechniy, lavanda. Lavandani ham qo'shasiz. Boring, chabrets bilan ivan chayni ham qo'shing. Mana senga de. Ana shuni ichib yuring. İçirib yuring shuni. Tushundingizmi? 3 oy bo'lmasa 6 oy. Hammasini aralashtirib, bir hammasini aralashtirib, bir osh qoshiqni 200 gramga damlangda kunda 10da ichiring o'shani. 1 soat, 2 soat turgandan keyin damlangan holda. Xudoim taolo shifo ko'mini beradi. G'am yemang, va'dasi bor. Allohning va'dasi bor. Tushundingizmi? Hop deng.